Yaponlarning ajoyib bir maqoli bor. 1 yillikka reja tuzsangiz, turchi. 10 yillikka reja tuzsangiz, daraxt edi. Agar bir umrlik reja tuzsangiz, ajoyib farzandingizni tarbiya qiling. Yana Ahmad Donish aytadi, yo'q, Ahmad Donish aytadi. Agar sizning farzandingiz sizdan pulning o'rniga maslahat so'rasa, siz farzandlaringizni ajoyib tarbiya qilasiz. Bundan muhim narsa yo'q. Sarvar olam aytadilar, otaning abadiy sadaqasi yaxshi tarbiya qilingan farzand. Kitobsiz hech iloji yo'q. Salom. Ajoyib suhbat bo'ldi. Lekin negadir qalbiy shuuri ziyoga boy insonlarni men ko'proq ko'chalarda, nimadir sotib turgan joylarda asosan ko'p uchrayman. Agar uyingizga qalb baxshini bermoqchi bo'lsangiz